Gagarin ko'chasidan yo'lning boshida agar kvartira qidirayotgan bo'lsangiz, videoni to'g'rigacha ko'ring. Kvartiramiz 88 kvadrat bo'lyapti. 3 xonali bizlar mehmonxona turamiz. Mana shunaqa chiroyli mehmonxona bo'lyapti. Devorlar fonsi atachanda qilingan, mebel jihozlar qo'yilgan, konditsioner qo'yilgan, televizor o'rnatadilar va отдельный balkoni ham bor do'stlar. Ana endi boshqa xonalarni ko'rishni boshlaymiz. Bu yerda bizlarda prixoja bo'lyapti. Bu yerda bizlarda asosiy kirib kelishimiz eshigi, kladovka qilganlar. Mana bu yerda esa bizlarda kattalar yotoqxonasi do'stlar. Kattalar yotoqxonasida ham hamma kerakli mebel jihozlar bor. Kravat, shifoniyat sermolar o'rnatilgan. Kvartiramizning hamma xonasida oynasi bor, tepli pol qilingan, to'liq konturli kotel o'rnatilgan. Bu yer esa bizlarda bolalar yotoqxonasi, radiator joylari o'tkazilgan. Bu yer esa bizlarda oshxona bo'lyapti. Oshxonamiz ham juda ham chiroyli remont qilingan, did bilan kerakli hamma mebel jihozlari bor. Kvartiramizda kadastri bor. Bir kunning ichida qurilish qilib olishingiz mumkin. Bu yerda birinchi sanuzul bo'lyapti va ikkinchi sanuzul kvartiramiz razdельный sanuzul bilan. Do'stlar, agar kvartirangiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, agar qo'shimcha ma'lumot pastda opisanda bo'ladi. Videoni tanishlarga yuborib qo'yish esdan chiqmasin.